chiqadi. Qalaysizlar, yaxshi tomonlar. Xullas, hozir ukam bilan bizga ketdik. Keyin yo'lda bitta Nexia 3 to'xtadida, "Salom alaykum" ruschasiga gapirdi. Ruscha gapirsam bo'ladimi dedi. "Da" desa, "Nima? Siz dedi, TikTok bormi sizda?" dedi. Keyin men tanimasa kerak dedim. O'zim to'xtadim. Keyin "Da" desam, "Bitta qutichada o'yin bor. Iltimos shu o'yinni o'ynab ko'raylik. Risk polibommi yo'q. Agar bo'lmasa shunda ham berib yuboraman. Iltimos" deb nima qildi-da. Keyin ukam qiziqqaniga bo'pti tushdim. Keyin u bo'ldi, bu bo'ldi, juda qimmatbaho bu narsa, bu, короче, prямой efir ketyapti biladomman. Nigina ham shu podarkasi bo'lib qopti deyishmasa bo'ldi domman, efirdan mayli domman, nima bo'lsa ham o'yini domman. Keyin risk qiling, 800 ming bersangiz mana shu qutini nima qilaman, agar bo'lmasa yoqmasa qaytib beraman dedi. Yo'q, rahmat, kerak emasmi, $50 dedi. Keyin u bo'ldi, bu bo'ldi-da, qanaqadir qutini ichida maska podskaska beraman dedi ruschalab. Qanaqadir film, juda ham $500 ming qimmat film, nimadirlar dedi. Men film uchun minman dedim. U ham bilmadi, oxiri 800 ming berasiz agar nima dedi? Nima sen tushunmaysan sen ruschani mana. Xullas qaytarib beramiz agar bo'lmasa 800 ming pulingni dedi, risk qilib ko'rgin dedi. Yo'q dedim, bo'pti $50 risk qilib ko'ring, qiziq-ku dedi. O'zi mashinadan tushguncha iltimos qilib turgan odam ki risk deydi deb mendan pul so'rayapti. "Нет, спасибо" dedim. Ketdim keyin. Hozir endi men zalga kelyapman.